Usta aka, hali ham "Stroybazadan kelgan narsa olmadingizmi? 15 ta qimmatbaho sovg'alar sizni kutib turibdi. Tezda 31 martgacha Stroybazaga keling, 5 millionlik sotuvda amalga oshiring va sizni alohida chaqirib, sovg'alarni topshiramiz. Usta aka, manzilimiz o'zgargani yo'q. O'sha Chag'alidagi eng katta Stroybaza. U sizlarda nimalar bor deyishingiz mumkin. Aka, bizda hamma narsa bor. Alohida santexnika bo'limi, santexnikaga kerakli hamma narsa bizda bor. Unitaz, Ariston, Pariston shuni to'kib tashlaganimizni qaranglar. Elektr mahsulotlari, xohlagan narsangizni topishingiz mumkin. Ustakalar, sizlarga kerakli eng zo'r joy, instrumentlar, ichki remontingiz uchun kerak bo'ladigan har qanaqa mahsulot. Mana ularni qop-qoplab yotishini qaranglar. Har qanaqa turdagi temir tersak mahsulotlari. Bizda o'zi mahsulotlar tugarmikin, ha? Oxiri yo'q. Akfa eshiromlar va taxtalarni qaranglar. Xullas, ustaka, qurilishga kerakli har qanaqa mahsulotni bizdan topasiz. Eng qizig'i, o'ta arzon narxlarda. Manzilni bitta eslatib o'taman. Qo'qondan Toshkentga ketib turganingizda, u ana Chag'ali знак i boshlanyapti, ko'ryapsiz? Ana shu Chag'ali знак dan o'tishingiz bilan chap qo'lingizda keladi Stroybaza.